Germaniya tilida rahmat so'zi Gdańskda o'qib Serbiya tilida "Важно" deb aytiladi. Bolgariya tilida "Благодарение" deb aytiladi. Жалғастырамыз. Fransuz tilida rahmet so'zi "Merci" deb ataladi. Shvets tilida rahmet so'zi "Thanks" deb ataladi. Rahmet Gruziya tilida "Mag'lub" deb ataymiz. Grek tilінде рахметті белорус тілінде дякую деп айтамыз. Жарайсыздар? Rahmet so'zi mo'g'ulcha bayon Басқа жақтан. İspanya dilinde "Gracias" deb aytiladi. Vyetnam tilida "Carbon" deb ataladi. Жарайсыз. Норвегия елінде